Charx palagim, charx palak. Стоп! O, man nima darddaman, sen nima darddasan? O'sha qizlaring yoqmadi o'zi. Qara, men nima qilaman hozir? Uyga qanaqa qilib kiraman? O'ldiradi meni, osib qo'yadi darvozaxonaga. Sen nima deb yotibsan o'zi, bo'lar bo'lmas gaplarni gapirib. Ey, Nodir aka, sar turing. Nima, moshinaga chiqib oldilaring o'zi? Chiqib kel moshinadan, yuvishim kerak hali. Nodir aka, shu bugun mashinangizda uxlab turing. Nima qilib o'tirib oldilaring o'zi mashinada? Mana buni qarang, hozir xotin uyda kirsam siqadi mani. Hay, ukam, yo'li bor buni. Aka, ketarmikan? Ketadi, ketadi, ukam. O'zi qilib ko'rganmisiz qilib? Ha, bu yoshlikdagi metodda endi. Nima o'zi bu qo'lingizdagi? Bu mikserchi, mikserni. Yomon tishlabdi-de. Mana shu tishlagan, tortishgan joylarni yoyib yuboradi deb qon tomirlarni, ukam. Ha, balosiz, aka. А мы все дальше живем.